بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. O'tgan darsdagi o'qilgan mavzuimiz Allohning so'ziga tegishlik. Antahbata a'malukum va antum la tash'urun. O'zlaring sezmagan holda amallaring habata bo'lishligidan qo'rqinglar dedi Alloh taolo. Shundan foyda olindiki, inson gohida o'zi sezmagan holda amal habata bo'lib ketar ekan. Bu ya'ni nima degani? O'zi sezmagan holda dindan chiqib ketishi ham mumkin degani. O'zi bilmaydi. Men musulmonman hali ham deb yuraveradi, asli dindan chiqib bo'lgan. Mana shu mavzu haqida gapirilgandi. Bugungi dars Al-qawlu alallohi bighayri ilmin asasul bid'i va shirki. Ilmsizlik bilan Alloh to'g'risida gapirishlik hamma bid'at va shirklarning asosidir. Qaysi bid'at chiqsa, qaysiki shirk chiqsa, uning asosi nimadan kelib chiqadi? Inson bilmagan gapini gapiradi. Bu bizni kitobimizga hozir tegishlik joyi shundaki, demak, agar bilmagan odamga uzr beradigan bo'lsak, shularni hammasiga uzr bergan bo'lamiz. Ilmsizlikdan shirk chiqyapti, ilmsizlikdan bid'at chiqyapti. Agar ilmsizlarga uzr beradigan bo'lsak, shularni hammasiga tak tomiridan uzr berayotgan bo'lib qolamiz. Ana bu oqibati yomon bo'ladi keyin. Ularni ya'ni go'yoki ishlari osonlashtirib berish bo'lib qoladi. Qul tu muallif aytlaman. Yuqorida o'tgan hadislar, oyatlar ahli qibla haqida keldi, to'g'rimi? Ya'ni men musulmonman deb yurgan odamlar haqida keldi mana. Ular o'zlaricha fiyman dana degani din tutib yuribdi ular. Hattoki Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhu ga tushdi-yu haligi oyat. O'zlaringiz sezmagan holda yana amallaring habati bo'lib ketmasin degan oyat. O'zi din tutib yurgan odam haqida, islomda istiqomat ustida yurgan odam haqida keldi. Tuwaddihu fi jala'inin bimafhumiha wa mantuqiha anna al-'abda qad yatakallamu bil kalimati aw yaf'alu fi'lan fayahbitu 'amaluhu kullu. Mana bu oyatlar demak aniq, vozih bir dalolat bo'layaptiki, mafhumi yu mantiqi bilan dalolat qilyapti. Mafhumi mantiqi degani, ya'ni o'sha tagidagi ma'nosi ham, nutqidan chiqib turgan ma'nosi ham har tarafdan dalolat bo'layaptiki, bir banda gohida bir gapni gapiradi yoki bir fe'lni qiladi, amallari hammasi habata bo'lib ketadi, o'zi esa kofir bo'ladi. O'zi ham bilmaydi lekin. O'zi esa kofir bo'ladi, qoni ham muboh bo'lgan bo'ladi. U o'zi sezmay yurgan bo'ladi. Shuning uchun ham bandaga lozimki biror gapni gapirmaslik kerak, toshuni ma'nosini va oqibatini bilmaguncha. Shunchaki ma'nosini emas, ma'no va oqibatni bilish kerak. Bizda nuqson bor-da odamlarda, shu ma'nosini tushunadi, gapirib, yo'q, oqibat nima bo'ladi, shuni gapirsam, Alloh rozi bo'ladimi yoki g'azab qiladimi? Shuni bilmasdan gapirmaslik kerak. Uni oqibati ma'al degani nima? Oqibati degani Allohni roziligiga qarab ketadimi yoki Allohni g'azabini chiqaradimi? Avsoxotim men. Shuni yaxshi bilish kerak. Shuning uchun ham Alloh taolo bizga harom qilgan uni haqida bilmaydiganimiz gapirishlikdi. Antaqulu alalloh ma la ta'lamun dedi u oyatda. Bularning bilmaydigan gaplaringni Alloh haqida gapirishlaringni sizlarga harom qildi dedi. Ana hozir Ibn Qayyim rahimahulloh buni yaxshilab tushuntirib beradi. Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilar: "Al-qawl alalloh bi g'ayri ilm" mavzusida. Ilmsizlik bilan Alloh haqida gapirish. Endi Alloh haqida gapirish deganda ham tushunib olish kerakki, faqat Allohning zoti haqida gapirish emas, Allohning dini haqida gapirish ham Alloh haqida gapirish deyiladi. Chunki din Alloh tuzib bergan narsada, o'shani inson o'z boshimchalik qilib gapirsa, bu degani Alloh gapirganligini men gapiryapman degan bo'lib qoladi-da. O'shaning uchun Alloh haqida degan narsani ham tushunib olishimiz kerak biz. Mutlaqo din haqida gapirish Alloh haqida gapirish degan. Chunki bu oyatda o'zi sababi ham shu to'g'risida bo'lganda. Masalan, mushriklar shirk keltirganligida ular Allohga bilmasdan gapiradilar degan Alloh. Mushriklar o'zlaricha ba'zi haromlarni hayvonlarni harom qilib olgan. Bahira, Saiba degan ham o'zlaricha ba'zi hayvonlarni harom qilib oldilar-u. O'sha hayvonlarni harom qilganda Alloh shuni aytganda, bilimsizlik bilan Alloh taologa gapirmanglar degan. Demak, oddiy bir narsani halol haromini gapirish ham Alloh haqida gapirish ekan mana. Halol haromni gapirishlik ham. Falaysa fi ajnasil muharramati a'zam indallohi minhu wa la ashaddu isma. Ibn Qayyim aytadilarki, harom narsalar jinsida Alloh huzurida bundan-da kattasi, bundan-da qattiq gunohligisi yo'qdir.
Ya'ni nima? Allohga bilimsizlik bilan gapirishchalik gunoh yo'q. Hattoki shirk hammi. Hattoki shirk ham desak ham bo'laveradi. Nima uchun? Chunki shirkning ham asosi o'zi shu dedik-ku. Asos katta bo'ladimi? Undan chiqqan far' juz katta bo'ladi. Asos katta bo'ladi. Mana daraxtni shuningdan ham tog'larda ham daraxtlarda ham qarasangiz, ustida o'zidan 10 barobar tagida katta bir ildizi tomiri bo'ladi-ku. Ya'ni nima? Ildiz demak yuqoridagi juzdan ko'ra kattaroq bo'ladi. Shuning uchun ham aytayaptiki, shirkdan ham kerak bo'lsa og'irroq uni gunohi. Chunki o'sha asosi u. Shuni aytayapti mana. Shirkning asli bu. Kufrning asli bu. Alloh haqqiga bilimsizlik bilan gapirish. Bu gap shunchaki havodan olingan gap emas, hozir Ibn Qayyim rahimahulloh shirkdan da katta to'g'irganliklar. Chunki Alloh subhanahu taolo oyatda aytgan: "Qul innama harrama robbiyal fawahish ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghya" وان تشرك والبغي بغير الحق وان تشرك بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقول على الله ما لا تعلمون ايت بو ايت تفسيرد الله تعالى 5 تا حرام ايشلار ده سنادي فواحش ايشلار birincisi fahish ishlar oshkora yo mahfisi keyin ism dedi ism degani insonning o'ziga nafsiga tegishli bo'lgan gunohlar har qanaqa gunoh boshqa keyingisi bag'i bag'i degani boshqaga tegishli bo'lgan gunoh og'irroqmi inson o'ziga tegishli bo'lgan gunohdan ko'ra boshqaga tegishli bo'lgan gunoh og'irroq chunki gunohlar shuning uchun hozir kichkinadan kattaga qarab ketyapti oyatning tartibi tartib aks tartib deyiladi ya'ni birinchi katta keyin kichkina gunohlar kichkinarib ketmayapti aksincha birinchi kichik gunoh zikr qilib fahsh ishlar keyin kattarib ketyapti inson o'ziga zulm qilishi keyin bag'iy boshqaga zulm qilishi keyin undan keyin ham وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا الله ke dalil tushirmagan narsasiga shirk qilishlaring. Bu yuqoridagilardan hammasidan kattami? Kattarib ketyapti. Ya'ni undan ham keyin nima zikr qilyapti? Wa antaqulu allohi ma la ta'lamun. Alloh taolo haqida bilmaydiganlarni gapirishlaring deyapti. Demak, shirkdan ham nariyog'iga qo'ydimi? Shirkdan ham nariyog'iga qo'yganligi dalolat qilyaptiki, mana shu gapga u shirkni ham asosi u. Hamma yuqoridagi gunohlarning asosi mana shunga borib taqaldi mana. Antaqulu alloh Mala ta'lamun. Allohning haqida bilmaydigan narsalaringni gapirishlaring degan. Va aslu shirkli fa kullu bid'atin shumidi? Va huwa kullu bid'atin mudillatin fi dini asasuha al-qawl ala Alloh bil ilm. Demak, dinda insonlarni adashtirib yurgan har qanday bid'atning asosi Alloh haqida bilimsizlik bilan gapirish. O'sha hamma bid'atning asosidir. Va aslu shirki wal kufri huwa al-qawl ala Alloh bil ilm. Shirk kufrni ham asli shu. Allohga bilimsizlik bilan gapirish. Fa innal mushrika yaz'umu anna man ittakhaza ma'budan min dunillahi yuqarribuhu ila Allohi wa yashfa'u lahu 'indahu wa yaqdi hajatahu biwasitatihi kama takunu alwasa'itu 'inda almuluki fa kullu mushrikin qa'ilun 'ala Allohi bila 'ilmin dun al-aks. Shuni jamiyatdiki hamma mushrik da'vo qiladi. Ha, mushriklarga tegan kasal shu. Bu hammasida bir xil kasal. Hammasi da'vo qiladiki, Allohni qo'yib bir ma'budni olib yurgan bo'lsa, bu Allohga yaqinlashtiradi meni deb da'vo qiladi. Sig'inmayman unga deydi. O'ylama sen, men mana sig'inayapman deb deydi. Nima deydi? Shuni yaqinlashtiradi Allohga deydi. Hamma mushrikning da'vosi shu. O'zi turgan shunday shunchaki toshni o'ziga sig'inadigan mushrik, u aqlsiz mushrik bo'ladi. Turgan toshni o'ziga sig'inadigan. U nimaga sig'inadi? Yo'q, men Allohga sig'inayapman. Shu tosh uni ramzi deydi. tilsimot shunaqa narsalar uni deydi go'yoki shakli deydi masalan. Hamma mushrikki degan kasal shu. Shuning uchun aytayaptiki, hamma mushrik da'vo qiladi. Kim Allohdan o'ziga bir ma'bud qilib yurgan bo'lsa, Allohga shu yaqinlashtiradi meni deydi. Va yana nima deydi? Alloh huzurida menga shafoatchi deydi. Va yana hojatimni bajarib beradi o'sha vositasi bilan. Alloh meni hojatimni bajaradi deydi. O'sha vosita bilan Alloh meni hojatimni bajaradi deydi. Xuddiki masalan podshohlarda ham vositalar bor-ku deydi. oldiga kirish uchun vazirga kelasan, vazirga kirish uchun uni haligi sekretariga kelasan, sekretariga kirish uchun bobobiga borasan, uni deydi, ana shunaqa qilib vositalar bilan yetiladi. Xuddi shuningdek Allohga ham to'g'ridan to'g'ri yetib bo'lmaydi deydi. Ha, demak, ana shu vositalarni qayerdan oldi bu odam? Savol tug'iladi. Allohga bilimsizlik bilan gapirishmi shu? Ana shu shirkda asli mana shu bilimsizlik degani ana shunda bo'lyapti. Allohga bilimsizlik bilan o'zicha mana vositalar chiqarib oldi. Shuning uchun aytayaptiki, hamma mushrik demak Allohga gapiradi, bilimsizlik bilan gapiradi. Aksi emas lekin. Aksi emas degani hamma bilimsiz odam ham mushrik bo'lib ketavermaydi. Muhim narsa bu ya'ni. Hamma bilimsiz odam ham mushrik bo'lib ketavermaydi, lekin hamma mushrik bilimsiz. Hamma mushrik nima? Bilimsiz. Mana hamma mushrik ham bilimsiz bo'lib ketavermaydi, hamma bilimsiz ham
müşrik bo'lib ketavermasligiga dalil bizda mana Zayd ibn Amr ibn Nufayl. Haqiqatan bilimsiz odam edi. Ya'ni hech narsani bilmas edi. Kimga sig'inishni ham bilmas edi, qanaqa qilib sig'inishni ham bilmas edi. Johilmidi? Ha, johil edi. Lekin, xo'p, johil bo'lsam dedi, hech narsaga sig'inmayman. Shu Ibrohim nimaga sig'ingan bo'lsa, o'sha meni ilohim deb o'tib ketdi. Sig'inmadi hech narsaga. O'sha Ibrohimni ilohim, meni ilohim deb o'tib ketdi. Men o'shani dinidaman deb o'tib ketdi. Ana bu odam to'g'ri qildi. Bilmadimi, qilmaslik kerak. Kim aytibdi unga o'z boshimchalik qilib qilaver, har narsani unaqa bo'lsa ibodat bo'lsa kerak, bunaqa bo'lsa yaxshi bo'lsa kerak deb sig'inaverishlikdi. Kim aytdi ya'ni? Undan ko'ra qilmagin, salomat qolasan. Hech narsani qilmasang, chunki Allohga bilimsizlik bilan gapirmagan bo'lasan-da. Bilmadim, men deb Alloh taolaga javob beraman, bilmadim, izladim. Shunchaki bilmasoylik emas-da, izladi haqiqatan. Zayd ibn Amr ibn Nufayl izladi, qancha izladi. إذ القول على الله بلا علم قد يتضمن التعطيل والابتداع في دين الله فهو عام من الشرك. Chunki Allohga bilimsizlik bilan gapirish gohida bu Allohni sifatlarini inkor qilib yuborishni ham o'z ichiga oladi. Mana e'tiqoddagilar masalan Alloh sifatlarini ta'vil qiladiganlar. O'shalar qaydan oldi shu ta'villarni? O'sha ta'villarni qaydan oldi ya'ni? Masalan qo'lda qudrat deyish bo'lsin, istivoni istilo deyish bo'lsin, osmonda emas deyish bo'lsin Alloh taoloni. Qur'on sunnatda shunaqa joy bormidi? Yo'q edi. Shuning uchun aytayaptiki, bilimsizlik bilan gapirish o'sha sifatlarni ham inkor qilishga olib keladi, deyapti. Sifatlarni ham inkor qilishga olib keladi va Allohni dinda bid'at chiqarishga olib keladi keyin. Ya'ni inson bir dalilni inkor qilgandan keyin ulamolar aytganidek, masalan, bir sunnatni yo'qotsangiz dindan o'rniga uni bid'at paydo bo'lmasdan iloji yo'q. Bitta sunnat yo'qoldimi, o'z-o'zidan tabiiy u bo'sh turmaydi. O'rniga birdan bitta bid'at paydo bo'ladi. Ana shu Allohning sifatini ham Qur'onda sunnatda kelgan sifatni ham siz isbot qilmadingizmi masalan? Tabiiy, uni o'rniga o'z-o'zidan bitta bid'at so'z paydo bo'ladi. U bo'sh turmaydi. Ana shu hammasining sababi nimaga borib taqilyapti? Kimdir boshida shuni bilimsizlik bilan gapirib qo'ygan bir narsa deb o'yladi. Ana shu o'shanga sabab bo'lgan. Shuning uchun aytayaptiki, shirkdan da umumiy gunoh bu. Shirk masalan xos Allohga bir narsani shirik qilish bo'lsa, bilimsizlik bilan Alloh haqida gapirish umumiyda bu. Hamma sohaga kirib ketadi. Fiqhga ham kirib ketaveradi, aqidaga ham kirib ketaveradi, Allohning ism sifatlariga ham hamma narsaga kirib ketadi. Va shirk fardun min afrodih deyapti. Shirk demak, uning juzlaridan bir juz. Nimani juzlaridan bir juz? Alloh haqiga ilmsizlik bilan gapirishlikda bir ko'rinish xolosda u shirk. Uni xillari ko'p ya'ni. Shuning uchun ham biz aytdik-ku, asli katta deb ya'ni. U gunohi katta uni. Fa zunub ahli al-bid'ah kulliha dakhilatun tahta hadha al-jins. Hamma bid'at ahlining gunohlari shu jins ostiga kiradi. Ya'ni kim gunoh qilsa, ana shu Alloh taoloning haqida bilmagandan, bilimsizlik qilib gapirgandan bid'at qilib gunoh qiladi. Fala tatahaqqaqu tawbatu minhu illa bit-tawbati min al-bid'ah. Demak, o'sha gunohlardan tavba qilish ro'yobga chiqmaydi, qachon o'sha bid'atdan tavba qilsa ro'yobga chiqadi. Ya'ni inson bir bid'atdan tavba qilish uchun demoqchi. Birinchi haligi bid'atini to'g'ri beradigan asosdan tavba qilish kerak. U nima? Allohning haqiga bilimsizlik bilan gapirishlik. Shuning uchun ham siz masalan biror narsada munozara qilsangiz, bir bid'atchi bilan borib, u bid'atchiga siz borib aynan shu bid'atini inkor qilishga urinib o'tirmang. Foydasi yo'q. Mana shu bid'atni inkor qilishga ya'ni u bid'atini keltirib chiqargan asosni inkor qiling. O'shunda tuzaladi. Asosni inkor qilasiz. Uni o'sha bid'atini keltirib chiqargan asos bo'ladi. Masalan, hozir aytayapti-yu, Alloh haqiqiy bilimsizlik. Qayerdan olding shu gapni? O'sha asos degani. Mayli, qo'y shu ishni, mana sen shuni sunnat debsanmi o'zingcha masalan nima? Shuni qayerdan olding? Qani Qur'ondan, sunnatdan shu gap. Shu asos deyiladi. Shu asosga iqror bo'lsa, keyin boshqasiga iqror bo'ladi. Asosga iqror bo'lib, keyin boshqasiga iqror bo'lmasa, o'zini tutgan yo'lini o'zi bilmaydi u odam degani. Asosga iqrorda lekin orqasiga qarab bo'lmayapti. Demak, bu odam o'zi hali o'zini tutgan yo'lini o'zi bilmaydigan odam bo'ladi. Shuning uchun aytayaptiki, qayerdan tavba qila olsin bu odam? O'zi bilmaydi u bid'at qilib yurganini. Qanday tavba qila oladi? U liman la ya'lam annaha bid'a qilayotgan ishini o'zi bid'at deb o'ylamaydi ham u yoki uni sunnat deb o'ylab yuribdi qilayotgan bid'atini ya'ni. Ya'ni odamlarni shunga chaqirib yuribdi. Odamlarni shunga undab yuribdi. Yahud alayhi فلا تنكشف لهذا ذنوبه التي تجب عليه التوبه منها الا بتضلعه من السنه bu odamga demak gunohlari qachon ochiladi haligi odam o'shandan tavba qilish kerak bo'lgan gunohlari qachon ochiladi qachon ya'ni men tavba qilishim kerak deb biladi sunnatga ikki qovurg'asini o'rtasini to'ldirganda
Ya'ni anchagina sunnat o'rganish kerak bu odam degan. Shundagina bid'atdan chiqa oladi. Bir marta, ikki marta hadisni o'qib olib, bitta hadisni eshitib olib, bid'atchi bid'atdan chiqib keta olmaydi. Shuning uchun ham ya'ni bir odam bid'atchi bo'lsa, siz uni bitta gapirib yurgan sunnatiga aldamang. Aytib yuraveradi sunnatlarni. Aytayaptiki, tadallu degani ana shu inson ikki qavrg'asi o'rtasini to'ldirib sunnatni olsa, ana shunda bid'atdan chiqa oladi. Ko'p ittilo kerak bo'ladi unga. Katratul ittila, ko'p sunnatni o'qish kerak bo'ladi. Ittilo degan o'rganish, sunnatni ko'p o'rganish kerak bo'ladi. Va doim sunnatni bahs qilish kerak bo'ladi. Doim sunnatda bahs qilish kerak bo'ladi. Doim sunnatni taftish qilish kerak bo'ladi. Va la tara sahiba bid'atin kadalika abada. Siz hech qachon bid'at sohibini shunaqa ekanligini ko'rmaysiz. Agar unaqa bo'lsa bid'atchi bo'lmaydi chunki u. Doim izlaydi, doim sunnatdan bahs qiladi. Shunga qaramasdan bid'atchi, unaqasi bo'lmaydi. Ko'rsangiz, u agar bir bid'atchi o'zicha o'qib kitob tutib yurgan bo'lsa, qarasangiz, o'sha bid'atchilarning kitobini tutib yurgan bo'ladi. Hamma o'shalarning kitobini ko'tarib olgan, quruq safsata falsafalar o'sha narsalarni ko'tarib yurgan bo'ladi. Agar sunnatni taftish qilsa bu odam, odamlarni sunnat haqidagi fikr emas, haqiqiy sunnatni o'zini. Haqiqiy sunnatni o'zini taftish qilish kerak, odamlarning fikri emas. Hamma fikr bildiraveradi. U bid'atchilarni ko'rasizki, hozirgi top keladi. Navoiy unday debdi, bunaqa debdi, bunaqa debdi deb hammasini ko'tarib kelaveradi. U sunnatdagi odamlarning fikrini taftish qilish bilan haq topilmaydi. Fikr bizga shunchaki sunnatni tushunishlikda bir yoqilg'i xolos. Chuqurroq kirib boraveramiz o'sha yoqilg'i bilan biz. Sunnatda chiga. U odamlarni qaraysizki, endi bu narsaga ta'omaydi. Sen deydi mujtahidmisan deydi birdan masalan. U sunnatni taftish qilasan deydi. Shuncha odam turganda deydi. Ana bundan bilinadiki, o'zi tagidan bu odamning hali o'zi asosi yo'q. Ya'ni faqat odam go'yoki mujtahid bo'lsagina tadabbur qilam Qur'onni. Qur'onda nima dedi? Afala yatadabburunal Qur'on dedi. Qayerda aytdi faqat mujtahidlar tadabbur qilsin deb masalan? Tadabbur qilaveradi odam, faqat o'sha sabablarni fahmidan chiqmagan holda tadabbur qiladi. Chuqurroq kiradi ichiga ya'ni. Mana bu gaplar Ibn Qayyim rahimahullohni Madarijus Salikin kitobidagi so'zlari bo'ldi. Demak, inson har qanday bid'atdan chiqolish uchun uni aslini to'g'rilash kerak. Asl nima dedik? O'sha bilimsizlik bilan Allohning haqqiga gapirganligini to'g'rilash kerak. Va Ahrojul Buxoriy fi sahihihi an Abi Hurayrata sami'a Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul. Mana Buxoriy sahihida rivoyat qilgan Abu Hurayradan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarini eshitdilar. Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu ma fiha yazillu biha fin-nari ab'ada ma bayna al-mashriqi. Bir banda bir og'iz gapni gapiradi gohida. Bir og'iz gapni gapiradi. U gapida nimalar borligini ham aniq bilmaydi o'zi. Shu gapirib yubordi aljirab, og'zidan chiqdi ketdi. Ma yatabayyanu ma fiha. O'sha bilan jahannamga yiqiladi. Mashriq ikki mashriq o'rtasidan da uzoq yiroq masofachalik jahannamga yiqiladi. Ya'ni shu mashriq va mag'rib o'rtasidan da uzoq masofachalik jahannamning tubiga yiqiladi. U o'zi aniq ham bilmadi nima deyotganligini. Shu bilan jahannamga yiqildi. Yazallu biha fi finnar dedilar. Ha, demak, mana odamni ham qarasak, nima deyotganini bilmay gapirdimi? Ana bu odam ertaga qiyomatda kelib, men bilmabman bu gapim unaqa bo'lishini desa, hali oyat aytiladi. Nimaga bilmasang gapirding? Ya'ni biroz seni majburladim masalan gapirdi. Bilmasang nimaga gapirasan? Ana shu u odamning uzri yo'qligiga dalil bo'ladi. Va Nabiy Hurayrata anin Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol. Innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridvanillah la yulqi laha balan. Bir banda borki Allohni rozi qiladigan bir kalimalarni gapiradi, bir og'iz gapni gapiradi, nimanidir gapiradi. O'shanga xayolini ham tashlamaydi. Ya'ni o'shani bir o'ylamaydi shu darajada katta ish deb o'ylab. Hali buyuk ish, shunday Alloh huzurida menga katta bir foyda beradigan ish deb o'ylamaydi, shunchaki gapiradi bir haq so'zni-da. Yarfa'uhu Allohu biha darajat. Alloh o'sha kalimasi sabab uni bir necha darajalarga ko'taradi. O'sha kalimasi sabab Allohni bir qancha daraja. Masalan, Qur'onda qarasangiz, hali Yasinda kelgan yoki boshqa Musa alayhisalom qissasida kelgan odam, "Ajo arojulun min aqsal madinati yas'a qol ya qom ittabi'ul mursalin." Shaharning bir chekkasidan bitta odam yugurib kelib, nima dedi? "Ey odamlar, payg'ambarlarga ergashinglar" dedi. Ha, bu odam bilgan yo'q edi. Meni shu gapim 1000 yillardan keyin kelib Qur'on tushadi shu haqida. Meni gapim shu Qur'onda tilovat bo'lib qolib ketadi qiyomatgacha. Degan gapni odam xayoliga ham keltirmagan. Kelib shu payg'ambarga ergashinglar dedi. Hani bu odamning gapini Alloh so'zma-so'z payg'ambarlarning gapidan keyin qoldirdi mana. Hayvon odamning gapini ya'ni. Yoki xuddi shuningdek Musa alayhisalomni himoya qilgan haligi odam Fir'avnni oldida. Va qala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula robbiyalloh.
shu odam bir og'iz aytib qo'ydi, shu o'ldirasizlar bir odamni, endi Robbim Alloh degan uchun o'ldirmanglar, qo'yinglar shuni deganini, shu haqni gapni gapirdi, Allohni rozi qiladigan Alloh shu bir darajalar ko'tardi. O'zi bilmadi ham uni. Haq ham shunday, botil ham shunday. Egalasi ham. Yoki sunnatdan dalil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari bir odam namozda rukudan keyin sami Allohu liman hamida degandan keyin eshitib qoldilar. Robbana lakal hamd hamdan katiran toyiban mubarakan fih dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda odamga qarab nima deding deganlar. Haligi namoz o'qib bo'lgandan keyin aytganlarki, nechchi qancha farishtani ko'rdim, o'sha seni bu gapingni yozishga shoshilganligini dedilar. U odam o'zi bilgani yo'q, atrofida farishtalar g'ij-g'ij uni gapini yozayotganligini. Mana bu hammasi dalil, bu tomonga ham, bu tomonga ham insonga bir gapni gapiradi, gohida foydasiga bo'lib ketadi, bir gapni gapiradi, gohida jahannam yo'li zararga bo'lib ketadi. Va innal abda yatakallam bil kalima min sakhatillah deyapti. Shunday Allohdan narozi qiladigan gapdan gapirib qo'yadi. La ilqilaha balan hayolga ham keltirib o'tirmaydi nima deyotganini. Yahuy biha fi jahannam. O'sha bilan jahannamga yiqiladi. O'sha gapi sabab. Boshqa ishi sabab bo'lmasa ham aynan o'sha gapi sabab. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari muozga: "Hal yakubun nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Odamlarni yuzi bilan jahannamga yiqitadigan narsa faqat shu o'zi aslida. Tildan chiqqan ishlari, tildan chiqqan gaplari deganlar. Qol al-Hafiz Ibn Hajar rahimahulloh aytadilar. Hadis sharhlayapti. Ma yatabayyanu ma fiha degan joy. U gapida nimalar borligini aniqlab ham olmaydi, o'ylamaydi ham ya'ni. Ma'nolarini haligi talab ham qilmagan, ma'nosini bir izlanib ham ko'rmagan gapirib yubordi. O'shani bir fikr bilan isbot qilmagan, shuni bir ta'ammul qilib ko'rmagan, undagi narsalarni isbot qilmagan. Wa la yaquluha illa in zahrat al-maslahatu fil qawl. Uni gapirmagan, shu gapirsa ham shu gapirishlik bir maslahati bor deb o'ylab gapirgan o'zicha. Ya'ni shu gapirsam yaxshi edi shu gapni deb o'ylab gapirib o'rgan. Ana shu bilan jahannamga yiqilgan masalan. Voqala Shayx Iziddin ibn Abdussalom aytgan: "Hiyal kalima allati la ya'riful qailu husnaha min qubhiha." Bu shunaqa kalimaki, buni gapiruvchi odam chiroyliligini qabihligidan ajratib bilmasdan gapirib oladi. Yaxshimi gap, yomonmi gap o'ylab turmaydi. Qala fayahrumu alal insan an yatakallama bima la ya'rifu husnahu min qubhihi. Inson shu yaxshisi yomonidan ajratib bilmagan gapini gapirmaslik kerak. Bu chunki sukut qilish ish emas. Bunda mashaqqati yo'q. Masalan Alloh taolo nima degan? Ma ja'ala alaykum fid-din min haroj degan. Dinda sizlarga hech mashaqqat, qiyinchilik qilmagan Alloh. Shuning uchun kimdir o'ylashi mumkin-da, ayni gapirgani ham qo'ymay ekanda san desa masalan. Bu odamga javob shuki, bu gapirish yoki sukut qilishlik ish emas-ku bu. Inson unda qilmasdan mashaqqatga tushsa. Aksincha gapirish ish. Og'zingni ochib nima qilasan? Bilmaysanmi demay o'tir. Bu sukut qilishlik ish emas. Odam ya'ni unda charchab qolmaydi sukut qilib o'tirsa. Aksincha gapirish ish u ya'ni. Qultu hadha allazi yajri ala qa'idatin muqaddama. Muqaddimat muqaddimatul wajib. Vojibning muqaddimasi qoidasida shu yuradi. Ya'ni har bir vojibning muqaddimasi bo'ladi. O'sha qoida ham shunga o'xshaydi deyapti. Imom Navoiy aytganlar: "Fi hadha al-hadisi hasun ala hifz al-lisan." Hadisda inson tilini saqlashiga undalyapti. Biror narsani nutq qilaman degan odam tadabbur qilsin nima deyotganini. Nutq qilishdan oldin tadabbur qilsin. Agar o'shanda maslahat zohir bo'lsa, gapirsin, bo'lmasa jim tursin. Lekin ana shu jim turishlik ham qalbga qarab bo'ladi. Qalb marazga to'lib ketsa odam jim tura olmaydi, aljirab chiqib ketaveradi. Qozonda suv qaynaganda haligi qopqog'ini yopsangiz chiqib ketavergandek og'zidan chiqaveradi. Shuning uchun inson jim turish uchun birinchi o'rinda shu ichkarini tozalash kerak. Ichkarini tozalash uchun tashqaridan kiradigan behuda ma'lumotlarni yig'ishtirish kerak. Quloqdan, ko'zdan kiradigan behuda ma'lumotlarni yig'ishtirish kerak. Bo'lmasa u ichkariga kirdimi chiqib ketaveradi, iloji yo'q uni. U qaynagandan keyin ichida chiqadi, uni iloji yo'q. Shuning uchun majburlab o'tirishga hojat yo'q. Ana bu muqaddimatul vajib qoidasi deyapti-yu. Ana shu, ya'ni bir narsani hay o'zimizda aytgandek, kasallikni ya'ni davolashdan oldin olish kerak deydi-yu. Bu ham xuddi shunaqa. Gapirma deyishdan oldin shu gapni ko'paytiradigan narsani eshitmaslik kerak. Yoki o'shani ko'rmaslik kerak. Inson ko'rdimi, eshitdimi, ichida gap to'ladi, oxiri qaynab chiqib ketadi. Qala an-Navoiy fi hadha al-hadis hasun ala hifz al-lisan. Ana hadisda dalil borki, tilni saqlashga undalyapti. فَيَنْبَغِي لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَنْطِقَ أَنْ يَتَدَبَّرَ مَا يَقُولُ. Nutq qilgan odam aytayotgan gapida tadabbur qilsin nutqdan oldin. Agar maslahat bo'lsa gapirsin, bo'lmasa jim tursin deyapdi. Qawluhu la yulqi laha bal. Xayolini ham bir chekkasiga keltirmaydi, xayoliga ham keltirmaydi. Qof bu yerda jami rivoyatlarda shunaqa la yulqi deb kelgan.
ya'ni la yataammal degani. Hayoli bilan ta'ammul qilib ko'rmaydi. La yataammaluha bi xotiri va la yatafakkaru fi aqibatiha. Gapining oqibatida tafakkur qilmaydi. Va la yadunnu annaha tu'siru shay'an. Bir narsaga bir ta'sir qiladi ham deb o'ylamaydi. Va mana bu xuddiki Allohning so'ziga o'xshaydi va tahsabunahu hayinan va huwa indallohi azim dedi. Sizlar shuni arzimas deb o'ylab yurardinglar, bu Alloh huzurida buyuk gunoh edi dedi. Mana inson yuraveradi, arzimas nima qildi deydi ya'ni. Nima qildi shuni aytsam deydi. Mana bu Alloh huzurida buyuk gunoh bo'lib yuraveradi. Sizni o'lchovingizga qarab bo'lmaydi u ya'ni. Alloh huzuridagi o'lchovga qarab bo'ladi. وقد وقع في حديث بلال بن الحارث المزني الذي أخرجه مالك وأصحاب السنن وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم بلفظ أنا شو حديث كيان صحيح حديث ترمذي صحيح ديان إن أحدكم لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله ما يظن أن تبلغ ما بلغت بر بند الله نرزق لديان بر كلمة نجبرد أولميد شو يتكن درجة جيتردد شو درجة جبرد شو جبرد أولميد Lekin Alloh u bilan o'shanga o'zini roziligini yozib yuboradi. Bir og'iz gap bilan. Roziligini yozib yuboradi. Qiyomatga qadar. O'shanga roziligini yozib yuboradi. Va Ahli Badrdan Alloh rozi bo'lib aytdi-yu, "Ya'malu mashi'tum faqat g'afartu lakum" dedi. Xohlagan ishlaringizni qilaveraman, men kechirib qo'ydim dedi. Ahli Badr bo'lishida shu ishni bilmagandi. Men Ahli Badr bo'lib shu ishga aylanib ketaman deb. O'zlar bilmagan holda jang bo'lib ketdi-ku o'zi aslida, ya'ni. Bu ya'ni dayki inson bilmaydi shunaqa. Va qala fi sahati misl zalik. Allohning g'azabini chiqarishda ham xuddi shunaqa. Va Ahroja Tirmiziy hada hadis min tariqi Muhammad ibn Ishaq qala haddasani Muhammad ibn Ibrohim at-Taymiy bilafs la yara biha ba'san bir gapni gapiradi, hech qisi yo'q deydi. Yahwi biha fin-nari 70 kharifa. O'sha hech qisi yo'q deylagan gapi bilan jahannamga 70 yillik bo'lib qulaydi. 70 yillik chuqurligiga qarab qulaydi ya'ni. Qultu mimma sabaqa ya'lam yuqorida o'tganlardan bilinadiki, annahu yanbaghi va yajib alal abdi an yatafahhasa ma'na al-kalima va ma'aliha. Bandaga vojib bo'ladi gapirayotgan kalimasini fahs qilish kerak, izlash kerak, uni oqibatini o'ylash kerak. Kalimadan o'sha chiroyliligi, qabihligini bilmagan kalimasidan qochish kerak, deyapdi. O'sha chiroylimi yoki yaxshimi, yomon bilmasa gapirmasin, qochsin, deyapdi. Va bizning hammamizga ibrat va ma'iza bor haligi kishida. Bir odam Allohning ibodatida juda mujtahid bo'lgan. O'tgan ummatlarda Rasululloh hadisda aytganlar. Keyin bir gapni gapirib qo'yib, dunyo va oxiratini kuydirib yuborgan. Haligi zohid. Hozir mana hadis keltiryapti. Mana sohibu Kitabul Ahadisul Qudsiyya kitob sohibi aytadiki, Abu Davud rivoyat qilgan, o'zining sanadi bilan Abu Hurayradan radhiyallohu an Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarini eshitdim dedilar. Kana rajulani min bani Isroil mutawakhiyaini. Bani Isroilda ikki inson bor edi. Ular o'zaro birodarlashgan edi. Ya'ni Alloh yo'lida do'st bo'lishadi-yu. Mutawakhiyayn degan ana shu. Mutaakhiyayn ya'ni ikkalasi Alloh yo'lida birodar bo'lgan edi. Biri gunoh qilardi, boshqasi esa ibodatda mujtahid edi. Nima ibodat qiladi? Haligi mujtahid qachon ko'rsa birodarini gunoh ustida ko'rardi. Qachon ko'rsa gunoh ustida ko'rardi. Endi bu gunohlar hammasi kufr darajasida bo'lmagan gunohlarda ma'siyatlar ya'ni. Chunki bo'lmasam bular o'zi birodarlashmaydi-da. Hozir birodarlashdi degan da'vat qiladiki, ikkalasi ham musulmon, faqat biri fosiq musulmon, biri esa taqvodorroq o'zicha ya'ni shunaqangi musulmon. Haligi sohibiga qarab aytardi, "Aqsir, bo'ldi qilgin shu ishlaringni" derdi. "Yig'ishtir shu gunohlarni." Haligi odam aytardiki, "Xollini va robbi, meni robbimga qo'yib ber" derdi. Ya'ni sen hisob kitobini qilmaysan, nasihatingni qilib bo'ldi deganda, bu hozir fosiqlar buni hujjat qilmasin, mana menga qo'yib ber, ishing bo'lmasin menga deydi-yu. Hozir u nasihat malomat qilinmayapti. Nasihatdan keyingi malomat qilinyapti. Bir xil odamlar bor, nasihat qiladi-da malomat ham qo'shib yuboradi-da. Ya'ni nasihat nimaga ham ketadi, malomatga ham ketadi. U ana shuna to'g'ri. Nasihat qilinaveradi. Amr ma'ruf nahy munkar qilib qo'yaverasiz siz. Faqat ma'lumot qilmaysiz. Ya'ni sen bu turishda fosiqsan, sen unaqasan demaysiz, ya'ni ma'lumot qilmaysiz. Endi mana bu odam shu ma'lumotiga raddiya bildirdi. Hammadan munkar emas. Qo'y ber meni, ma'lumot qilma, Robbimga qo'y ber dedi. Abu Isa alayhi raqiba, sen menga nima muroqabachi qilib jo'natilganmisan dedi. Ya'ni meni sen meni shu hisob kitob qilib, yo'l yo'riqda ko'rsatadigan qilib jo'natilganmisan dedi. Shunda faqola haygi odam aytib bordiki, Vallohi la yaghfirullohu laka. Allohga qasam, Alloh seni kechirmaydi dedi.
Allohga qasam, Alloh seni kechirmaydi yoki seni jannatiga kirgizmaydi deb vardi. Endi bu Allohning ishiga aralashib bo'lib ketdi-da, bu odam hech bo'lmaganda qaytlab aytganda edi ham yaxshi edi. Ya'ni bu turishingda bo'lsa, sen oqibating yomon bo'ladi desa masalan. Lekin bu qaytlamadi hamda mutlaq og'zidan chiqib qo'yib yubordi. Endi shu odam shu gapni gapirganda qarangki, nima bir Allohga kofir bo'lishni qasd qilganmidi? Yo'q. Aksincha, Allohning diniga o'shani qaytarishni qasd qilayotgandi. Hani bu xavorijlarga o'xshab aytdik-ku biz mana. Xavorijlar ham shunaqa odamlarni Alloh diniga kirgizaman deb xavorij bo'lib ketadi. Ya'ni shu bizga eng katta dalilki, inson maqsadi gohida rol o'ynamaydi. Og'zidan chiqayotgan gap o'sha muhim ya'ni. Faqabada arwahuhuma. Alloh ikkalasini ham jonini oldi mana. Fajtama'a inda robbil alamin. Alloh huzurida jamlandi ikkalasi. Faqala Alloh aytdiki, "Abu mujtahidga qarab, akunta aliman bi?" Sen meni bilarmiding dedi. Ya'ni kechirishim, kechirmasligim, jannatga kirgizish, kirgizmasligi. Aw kun ta'lama fi yadayya qodira. Yoki meni qo'limdagi narsaga qodirmiding dedi. Xavorijlarda ana shu hislat bor. Masalan, bir odamga takfir bergandan keyin uni jahannamga yuboradi-yu. Jahannamga yuboradi. Ana shu joyida ular Alloh huzurida mana shunaqangi savolga tutiladi. Ya'ni sen bilarmiding u banda jahannamga bo'lish bo'lmasligini, modomiki sarih kufrda o'lmagan bo'lsa. Xuddi shuningdek, nariga tomon ham hozirgi kunda kelib bir jamoatga xavorijlar deyapti, mayli edi. Keyin unga qo'shimcha ravishda kilabunlar deyapti masalan. Rasululloh xavorijlar haqida nima degan? Haqiqatda Rasululloh xavorijlar haqida kilabunlar, jahannamning itlari ular degan. Jahannamning itlari ular degan. Xo'p, Rasululloh aytdilar, shu umum qilib shu hadisda aytdilar. Lekin shu hozirgi odamning o'zi xavorij, xavorij emasligi aniq emas bo'lib turibdi. Birinchidan, ikkinchidan shu odamni jahannamga aralashishga kim huquq berdi unga? Mayli bu xavorijam deylik ya'ni. U jahannamni ya'ni iti ekanligiga kim huquq berdi? Rasulullohning hadisini olib aytamiz-da desa, unda u tomon ham xuddi shunday Rasulullohning hadisini aytayapti. Ularga ham insof qilish kerak unda. U ham osmondan olib aytgan yo'q. Birovga takfir chiqarayotgan bo'lsa masalan, u ham osmondan olib chiqargan yo'q. Nimadan chiqaryapti? U ham Rasulullohning hadisidan olib chiqaryapti, u ham Qur'ondan olib chiqaryapti. Modomiki uni o'sha gapi uchun sen kelabunlar demoqchi bo'lsang, u ham seni shu gaping uchun kelabunlar deyishga haqli bo'ladi. Ikkaling bir xilsan degani. Ikkaling bir xilsan. Bu ham o'sha, bu ham o'sha ishni qilyapti. Islohlar o'zgarsa ham. Ana shuning uchun inson ya'ni oxiratga aralashmaydi ikki tomon ham. Xavorijda buni kelabunlar deb o'rmaydi ham. Yoki bunisi ham uni jahannamiy deb shu sabab azobini ham tayin qilib qo'yadi ba'zilar ya'ni. Faqabada arwahuhuma. Alloh ularni ruhlarini qabz qildi. Ya'ni keyin aytdiki, "Akunta ala mafiyadaga qodirol. Men qo'limdagiga qodirmiding?" dedi. Hagi gunohkorga aytdi. Kofir emas edi bu, gunohkor edi. Shunchidan mana, hozir demak, u kofir bo'lsa aytasiz, u jahannamiy kofir, unda shubha yo'q. Lekin hozir bu gunohkor musulmon haqida gapirilyapti. Gunohkorga aytdiki, "Bor, jannatga kir meni rahmatim bilan." dedi. Alloh rahmat. Rahmat qildi, kechirdi, kirib ketdi jannatga. Boshqasiga aytdiki, "Uni jahannamga boringlar." dedi. Nima uchun? Allohga haddidan oshgani uchun va Allohga bilimsizlik qilib gapirgani uchun. Qultu vasluhu fi sahih Muslim. Bu hadis asli sahih Muslimda kelgan. Abu Hurayra aytgan, "Vallazi nafsi biyadi." Abu Hurayra aytganki, "Jonim qo'lda bo'lgan zotga qasamki," deyapdi. "La takallama bi kalimatin aw baqat dunyahu va akhirata." Bir og'iz gapni gapirdi, dunyo va oxiratini halok qildi. Bir og'iz gap. Shuncha ibodat boshqasi ketdi. Endi bu odam nima bo'lganda ham iymonda o'ldi. Ikkinchisi ham. Ya'ni u jahannamga kirgani ham uni iymoni bor edi-da, lekin nima bo'lganda ham jahannamga kirdi u odam. Shuncha ibodat bilan. Aslida kirmaslik kerak edi. Lekin shu bir og'iz gap uchun nima bo'ldi? Jahannamga kirdi. Qola sharih aw baqat dunyohu deganini ma'nosi solih amallarni habata qilibdi. U hali ijtihod qilib yurgan amallarni habata qilibdi, o'shanga kofir bo'ldi. Ya'ni hali Alloh huzuriga aralashibdi, ya'ni amallariga kofir bo'ldi. Alloh aytgandek, "Va man yakfur bil iman faqad habata amalu." Kim iymoniga kofir bo'lsa, amallari habata bo'libdi degan. Qilaversin amal, qilaveradi. Muammo yo'q, lekin nima? Habata bo'lgan amalni qilib yurgan bo'ladi. Va faqat oxiratahu. Oxiratini ham kuydirdi. Amallariga savob ham, ajr ham qolmadi. Shunga haqli bo'ladigan. Istahaqqan yuqala fihi. Keyin shuning uchun ham haqli bo'ldi. U haqida izhabu bihi ilan nar deyilishiga. Uni olib jahannamga olib ketinglar deyilishiga haqli bo'ldi. ويحتمل كما قال النووي أن المراد إذا هب به إلى النار مخلدا إذا كان قد صدر منه ولو بقلبه ما يكون كفرا عند ايتيبتكي احتمال امام نووي айтганыдек уни жаҳаннамга олиб кетинглар деганда абадий олиб кетинглар деган бўлиши ҳам мумкин деяпти чунки ундан қалбида эҳтимол куфр содир бўлган бўлиши мумкин-да
O'sha uchun uni jahannamga abadiy bo'lishi ham mumkin deyapti. Ya'ni uni jahannamga olib ketinglar, unda azoblansin yoki ikkinchi ehtimol. Unda azoblanganda osiy mu'min singari azoblansin. Ularda tozalanadi-yu gunohlardan. Qilgan xuddi shunaqa bo'lib azoblansin degan ehtimol ham bor. Ya'ni had ixtilofi isman azima, chunki bu katta gunoh qildi. Bu gunohki qat'an hukm qila oldi, Alloh uni kechirmaydi deb birodariga, osiyga. Va uni jannatga kirgizmaydi deb hukm qila oldi. Endi biz ham unga aralashmaymiz shuning uchun. U odam o'shanga aralashib o'z jahannamga o'tib ketdi. Biz ham shuning uchun bu odamni ichiga ham aralashmaymiz. Ya'ni u odam chiqami jahannamdan chiqmaydimi? Agar yuqorida aytgandek qalbida kufr bo'lgan bo'lsa chiqmaydi. Agar qalbida kufr emas, shunchaki tilida aliy gapda aytgan bo'lsa chiqadi jahannamdan. Qultu fa hadal abdul mujtahid fil ibada. Mana bu odam ibodatda mujtahid edi. Ma'rufni yaxshi ko'rgandan qildi-da shu ishini ham u ham. Va yana munkarni yomon ko'rgandan qildi. Va min bughdihi lahu ankara. O'sha yomon ko'rgandan inkor qildi o'zi. U ham hali otasini nonini bo'lishayotgan yo'q edi-da u ham. Shu yomon ko'rgandan munkardi. Va lekin birodariga aloqasini e'tiborga olmadi u. Anta ta'assara va lam yubali bi aloqatihi bi akhihi anta ta'assar. Ya'ni o'sha birodariga bo'lgan aloqasiga ta'sir qilishiga ham e'tibor qilmadi-da o'zicha munkardan inkor qilyapman deb. Ma'lumotdan qo'rqmadi demoqchi. Birodari-ku asli bular hozir. O'sha birodarligiga putur yetishdan ham qo'rqmadi demoqchi-da. Ya'ni shu darajada g'ayrat bilan inkor qildi. Al muhim indahu al intisor li haqqillah. Muhimi bu odam shunaqa edi. Allohning haqqini g'olib qilmoqchi edi. Lekin bir gapni gapirib qo'ydi, bilmadi qay darajaga yetishligini, Allohning g'azabini chiqarishligini. Aw baqat alayhi dunyohu oxiratuhu. Dunyoyu oxiratini halok qildi. Fa hal ba'da hadhihi al-'idha min 'idha? Shu mau'izadan keyin yana qanday mau'iza bo'lish kerak deyapti. Wa hal ba'da hadhihi al-ibra min 'ibar? Ibra, yoki shu ibratdan keyin yana qanday ibrat bo'lishi kerak? Mana bu odam demak, hozir yuqoridagi gapni gapirganda bu odam Allohning g'azabini keltiradigan gapni gapirdi, dunyo oxiratini halok qildi deyapti. Bu odamni ya'ni haqqa intisor qilishligi ham foyda bermadi kerak bo'lsa mana. Haqqa intisor qilish ham shundan olinganda obid 80 yillik obiddan hali ibodatidan 1 soatlik ilm afzalligi. Ha chunki u 80 yillik ibodatni mana 1 soatda kuydirib yubordi-yu. 1 soatda kuydirib yubordi. Olim inson esa haqni bilsa, haqni gapirsa, bir og'iz gap bilan Alloh taololigini topib qo'yapti. Mana shundan kelib chiqadi o'sha narsaning asosi. Ya'ni 80 yillik obid ibodatidan olimni 1 soatlik tadabbur afzalligin gap. Chunki ehtimol u botil qilib yuborishi mumkin 80 yillik ibodatni ham obid ya'ni. Asallahu al-azima robbil ashil azim an yahfazani wal muslimin min kalimati su'i va an yahtimalana jami'an bi husnil aqibati amin.